Yo, hammaga assalomu alaykum bolalar, sizlar bilan Zenix bolalar. Bugungi video rolikimizda biz 300 UC balansimiz bor. Shunga Bulldropdan case qilib ko'ramiz. Ko'ramiz 300 UC da qancha UC qilar ekanmiz bolalar. Bolalar, videoni boshlashdan oldin sizlarga Telegram kanalimni ko'rsatib ketaman. Bu yerda nima qilaman desanglar, bu yerda men har kuni promokodlar tashlayman. Ko'rishinglar mumkin. Kuniga 5-6 ta promokodlar tashlayman qimmatlaridan. Esicha mana ссылка kommentariyga qo'yib ketaman yoki uni skan qilib o'tsanglar ham bo'ladi. Gap cho'zmasdan oldin Bulldrop saytiga o'tib, sekin open case'larni bosamiz. Xo'p, oldingi videoda aytishgan ekan, Jojo case'idan oching deyishdi. Balansimiz yetadigan case'lardan ochamiz hozir. Jojo mana. 2000 mi 1,5 ming balansi chotga bo'lardi, UC'ni sразу yechardik. To'xta, bu qancha? Voy, bila bor, 400 UC ko'rishlar mumkin bolalar. Пиздец просто. Suramiz Jojodan от души lekin. O'sha qaranglar, 1000 balans bordik. 400 balansida. Kommentariyaga bolalar ID yozib ketinglar. Har video 60 UC aniqlayman. Har videoda. Go Elfiga ochamiz. 3 talik 250 UC'ga. 137 UC. Uncha minus. Hechqisi yo'q. Bolalar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, videoga like bosib qo'yinglar, bolalar, sizlar uchun video qilyapman. Xo'p, 155. Yo'q, biz 250 UC ochyapmiz ekan, 150 UC ochyapmanmikan? Xo'p, 600 balans qoldi. 600 balans bo'lsa, mana shuni ochamiz. Qani, давай, давай. Нормальный narsa bersa chotki bo'ladi. Uy, bila qancha bu? 400 400 mana. Zenix olmadi bolalar. Hop, endi qaysini ochamiz? Biznes o'zi 500 balans ko'tarib oldik. Go bazaviy minimumni ochamiz. 120 UC ekan. Qani bizga necha UC tushar ekan? Minus bersa ko't ekanki agar case. To'xta. U bila X klassini o'tib ketdi bola. 2300 UC. Mayli, yana bitta imkon beraman. Давай. Bitta ber. Yana shuni berdi. 16% ekan bular. Chiqamiz. Xo'p, go buni 180 UC'dan ochib ko'ramiz. Давай. Qancha bu? 135 UC. Давай endi bitta ber. Чё-то omad kelmayapti bolalar. Omadni boshiga to'sib qo'ydik manimcha. Go Thunder ochamiz bolalar. Full balansga. Qani go. 400 UC'ga bola, sizlar uchun risk qildim. Bitta obuna, bitta like bosib kelsizlar. Bosganlar от души. Давай, давай, давай. Voy bila. 422 UC oxirida ham berib yubordi. Ha. Hop. Go alpha ochamiz. 243 UC'ga. Давай 400 UC'ni berib yubor. 250 UC'ga ochdik. Yo 300 UC'mi? 239 o'zinikini qaytardim. Go 3 talik tez ochish bilan. 444 UC бля. Uni olib tushib yubordi 0.6 foizli. Пиздец. 1200 balans. Chotki alfa. 99 sal ochamiz bolalar. Yo'q, to'xtanglar. Erangil ochaylik, 110 UC ekan. 5 talik 551 UCga. Bitta chotki mif tushib bersa, hayotimiz chotki ketadi. Давай, давай. Yomon minus berdi. 200 UC minus berib yubordi. Chiqamiz 818 balans. Xo'p. Bir ko'taryapti, bir yediryapti. Kommentariyaga case nomini yozib qoldirsanglar, keyingi videoda ochaman albatta. Bu streamerlar bermaydi hayotda. Go buni ulardan ochamiz. Ya ular ham bo'lmaydi. Elon Musk ochib ko'raylik. Ishla endi bilan cho'da qotib qoldi. Kimdir faraon tushiryapti bolalar. Yangilar bor edi biladi. Hozir bolalar internet to'g'irlab qaytaman. Bo'ldi bolalar, Wi-Fi'dan uzilib qolibdi. Davay, Elon Muskdan ikkitalik 121 UC'ga. Davay bitta berib yubor endi. Yaxshi. 28 UC. Chota keyingi video ham chiqadimi deyman bolalar. Agar normalniy plyus bersa yana. Go. 1000dan 7. 3talik 180 UC'ga. Bitta mana shu qilib skorobkam tushib ol. Yetadi shuni. Yo, yo. Endi qaranglar, bu kelsa shimiraman hozir. Endi berish kerak. Davay endi. Tamam, berish kerak edi. Va minusda chiqdi bu keysdan. Hani go 330. Bitta berib yubor, chotkisidan. Yaxshi birinchisi. 344 UC. Bu 40 UC plus beribdi. Yaxshi. Xo'p, qaysini ochmaylik? Go 59 lardan Makima ochamiz. 5 talik. 180 UC ekan. Davay, qani qani qani. Minus, hammasi minus. 72 UC bile. Yevordi-yu balansni просто bu case. Go mana ochib ko'ramiz. Opachalardan to'rttalik. Davay opa, sizga ishondik. Yedirsa agar biznes. Famas bor. 472 UC. Yaxshi. Famas qutqarib ketdi. Xo'p. Qaysini ochamiz endi? Nima bo'ldi Aslanboy? 3talik 219 UC'ga. Vuy bile. Vuy bile, pizdes просто jalab. Nima bu bolalar? Kaska tushib yubordi bile, M4 tushib yubordi. Pizde 950 UC. Bolalar hammaga xayr bolalar, sizlar bilan Zenix bo'ldi. Keyingi videoda ko'rishguncha hammaga xayr.